Mana ovoz mana chingillab qo'ygan. Ha, shuni to'g'rilab beramiz. Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Piano magnitofon настройка qilish. Ko'pchilik buzib tashlaydi. Mana ovoz mana chingillab qo'ygan. Ha, shuni to'g'rilab beramiz. Birinchi o'chiramiz. Mana burchaklarni o'chiramiz. Magnitofon bosib turamiz. O'chadi. Menyuga kiramiz. Menyudan Keyin chiqaman. Mana. 2007 bor. Mana shunga kiramiz. 42 milliondan olgan. O'tkazamiz. 7 oy emas, 8 oy bo'ldi. Mana. Minib yuradi. System reset. Ha, 50. Shunga kiramiz. Yes. Yangilab oladi. O'zini miyasini keyin заводской holatida aytadi keyin. Ha. Так qilamiz. Buni yugurmaydi. Bundan ko'zi Pioner keyin. Keyin Bluetoothga ulanmay yo ulanib ulanmay qolsa, shunday qilsa ham Bluetoothni oldingi ulangan telefonlarni o'chirib tashlaydi. Yangilik bo'lgandan keyin bitta eshitamiz. Mana, Pioneer yangilab bo'ldi. Bo'ldi, chiqib ketamiz. Uslubini tanlab bitta eshitamiz. Настройка ni bas bo'lib tiniq chiqaryapti. Erkalatib deysan. Ishlari bitta, xudo xohlasa. Bittani shunaqa qilsalaring silliq bo'lib qoladi. Aytishi ham tiniq bo'lib qoladi. Biz kanalimizga obuna bo'lib qo'yamiz. Shunaqa qiziq ma'lumotlar berib boramiz. Yo'qotmaslik uchun obuna bo'lib, like, komment qoldiramiz.